Mikrotokli refleks terapiyani biz kimlarga ishlata olamiz? Кажется, что ой, muncha молодец, yaxshi, alhamdulillah deb yuribdi. А на самом деле это моторные тики, голосовые, вокальные тики. Tik bilan duduqlanishi, logonevroz nimasi yomon? Bola shunaqa qolib ketishi mumkin. Buni hammasini tez to'xtatish kerak. Yoki Down sindromi bilan biz bolalarni ko'rinishini, xromosomalarini o'zgartirib bera olmaymiz. Faqat aqliy tomonidan bu bolani sotsial adaptatsiya qilib bera olamiz. Quloq eshitishini yaxshilantiramiz. Mana shunaqa qilib bolani birinchi kurs, ikkinchi kurs, uchinchi kurs davolab bolani quloq eshitishini yaxshilantiramiz. Bolada har doim обострение bo'lishi mumkin. Bola qo'zg'alishi mumkin. Nimaga? O'sha payt organizm miyasi bizga ko'rsatadi, yana qatini biz davolashimiz kerak. Uyqusi yaxshi bo'lmasa, uyqusi yana ham buziladi. Yoki bola giperaktiv bo'lsa, yana ham sakrab ketadi. Rezultat ko'rishmasa, ular qaytib borishmaydi. A bu yerda именно patsientlarimiz ular qayta 2-chi, 3-chi, 4-chi, 15-chi kurslarga kelishadi. Nimaga? Потому что rezultat bor. Mikrotokli refleks terapiyani biz kimlarga ishlata olamiz? Bu birinchisi DTP bolalarga, bolalarda tonuslari baland bo'lsa yoki sust bo'lsa, har bitta mushaklarini biz davolab chiqamiz. Misol uchun bola mamnaqa tonuslari qo'llarini ocha olmaydi, mamnaqa qo'llari. Bu har bitta mushaklarini biz davolab chiqamiz. Qayerda tonusi baland bo'lsa, uni kamaytiramiz, qayerda tonusi sust bo'lsa, uni aktivlashtiramiz. Keyin bu siyib qo'yadigan bolalarga, bu enurez deyiladi. То есть bola mana shu sfinkterlari kontrol qila olmaydi. Bola yuguradi, o'ynab yuradi, esidan chiqib qoladi. То есть miyasiga impuls bormayapti, что tualetga borib kelishim kerak. Mana shu peshob qilib qo'yadigan bolalarni albatta davolash kerak. Bu 5 yoshli, 6 yoshli, 4 yoshli bolalar уже bu enurez deb hisoblanadi. Ko'pincha bu kechasi bo'ladi. Siyib qo'yishadi kechasi. Nimaga? Потому что bu impuls bormadi, mochavoy puzirdan impuls bormadi, bola sezmayapti, biz uyg'onishimiz kerak. Uyg'onib ishlarimizni qilib yotishimiz kerak-da, tualetga borgiz kelsa. Bu bolalar uyg'ona olmaydi, onasi har doim uyg'otadi, uyg'otmasa shib qo'yadi bola. Yoki axlatini chiqazib qo'yadigan bolalar, bu enkapres deyiladi-da. Mana shu xuddi shunaqa anusi sfinkterlari yaxshi miyadan impuls kelmasa, bola ishtoniga mana shu axlatini chiqazib qo'yishadi. Bu juda katta problema. Bu juda ham ko'p uchraydigan holatda. Yoki Down sindromi bilan biz bolalarni ko'rinishini, xromosomalarini o'zgartirib bera olmaymiz. Faqat aqliy tomonidan bu bolani sotsial adaptatsiya qilib berishga oddiy bolalar bilan, normotipichniy bolalar bilan birga o'qishga qilib bera olamiz. Bu aql zonasini, nutq zonasini, xotira zonasini o'qiydigan, yozadigan matematika zonalarini yaxshilab aktivlashtirib bersak, bu bola oddiy maktabga boradi. Shunaqa bemorlarimiz oddiy maktabga chiqib, oddiy normotipichniy bolalar bilan o'qishadi-da. То есть, уже ko'rinishlari qolaveradi. Duduqlanadigan bolalarni juda ko'p duduqlanadigan bolalarimiz bu zaikaniya, logonevroz deyiladi. Sabablari, hozir sabablarini aytmayman-da, nimadan duduqlanishi bo'lishi mumkin. Bu bolalarni bo'ynalaridan, qo'llaridan, oyoqlaridan davolab, полностью asab nerv sistemasini tinchlantirib, именно yuz, til, artikulyatsion zonalar mana bu yerda joylashgan. Bularni hammasini biz tinchlantiramiz. Duduqlanishini uchun отдельный sxemamiz. Bu siyib qo'yadigani uchun boshqa sxema. Bu yoqdan hammasi orqasidan biologik aktiv nuqtalar qo'shiladi. Axlat chiqazib qo'yadigan boshqa zovurni, bu именно поясничный крестцов ko'pchiklarni biz davolab chiqamiz-da. DTP bolalar uchun bu oyoq, qo'l harakat zonalarini biz aktivlashtiramiz-da. Nimaga? Qo'liga tonusi to'g'ri kelishi uchun. Bu bola o'yinchoqlarni qo'lida ushlay oladigan qilishimiz kerak. Qoshuvni ushlay oladigan qilishimiz kerak-da. O'shanda yoki oyog'ini mana bunaqa emas, to'g'ri qo'yadigan qilishimiz kerak. O'shanda har bitta bola uchun sxema отдельно yoziladi. Men aytdim, yana qanaqa bolalarga bu? Misol uchun
autizmga chalingan. Albatta bu o'zi autizm uchun boshqa sxema qo'shiladi. Nimaga? Bu yerda mayli aql zona, nutq zona, xotira zona, gap anglaydigan zonalarni biz aktivlashtiramiz. Bolani umumiy holatini tinchlantiramiz. Ko'proq ko'ramiz. Bolada qanaqa stimullar ko'proq? Misol uchun har bitta bolada individualni-da, bir xil emas-da, ular har xil bo'ladi. Misol uchun bola постоянно mana bunaqa qo'llari bilan harakatlarni qiladi, bunaqa qiladi, bunaqa qiladi, bunaqa qiladi, da har xil. Bunaqa avtolarga qarab, svetga qarab, mana bunaqa как лучи падают сюда, mana shunaqa qarashga yoqtirishadi. Buni ko'ramiz. Qo'llarida stimulari ko'proq bo'lsa, значит biz qo'l zonalarini tinchlantiramiz. Yoki bu qo'lida umuman hech qanaqa stimulari yo'q, faqat bu sakraveradi, yuraveradi, yuguraveradi, u yoqdan bu yoqqa. Значит oyoq harakat zonalarini biz tinchlantiramiz. Yoki boshqa bola hamma narsalarni yalab tashlaydi. Yalaydi, kiyimlarini tishlaydi, qo'llarini yalaydi, onasini yalaydi, polini yalaydi, hamma narsani. Значит til artikulyatsion zonalarini bu yerdan biz tinchlantiramiz. Shu deb bepul konsultatsiya har doim kerak. 3-diagnostikadan keyin bizning nevropatologlarimiz qarashadi, nimalarni biz qo'shishimiz kerak. Bu bolani tezroq normotipичный bolalarga o'xshagan qilishimiz kerak-da. Quloq eshitmaydigan bolalarni davolaymiz. Qanday? Это нейросенсорная тугоухость. Misol uchun 1-, 2-, 3 darajasi bo'lsa, bunaqa bolalarni biz davolab beramiz. 4-daraja bo'lsa, quloq eshitmaydigan нейросенсорная тугоухость 4 степени, bu umuman уже garang eshitmaydi qulog'i, buni уже operatsiya bilan faqat. Хотя бы 3-darajasi bo'lsa, biz mana shu quloq eshitib bu yoqqa nerv keladi-da. Miyamizdan keyin nerv keladiganini biz mikrotok bilan o'zini sxemalari bor, o'zini tochkalari bor, qulog'ini ichidan biz davolaymiz, quloq eshitishini yaxshilantiramiz. Mana shunaqa qilib bolani 1-kurs, 2-kurs, 3-kurs davolab, bolani quloq eshitishini yaxshilantiramiz. Misol uchun ular tekshirishadi 1-kursdan oldin va 3-kursdan keyin. Qancha yaxshi o'zgardi. Qanaqa yana sxemalarni qo'shishimiz kerak, boshqa tochkalarni qo'shishimiz kerak, bu bolani qulog'ini eshitishini yaxshilantirish uchun. Ko'z ko'rmaydigan bolalarni ham biz davolab beramiz. Asosiy zo'r yaxshi davolanadi bu g'ilaylik bo'lsa, da. Ko'zi ko'radi, yaxshi ko'radi-da, zreniya, no faqat g'ilayligi bor. G'ilayligi ichkariga bo'lsa, buni davolash hech muammosi yo'q. Bu tez davolanadi, alhamdulillah. Nimaga? Потому что bu yerda ko'zlarimizda mushaklarimiz bor. Shu mushaklarni tonusi bir xil emas shu bolalarda. Misol uchun bu yoqqa qarasam bu mushak siqildi, bu qo'yvardi. Bu yoqqa qarasam bu qisildi, bu qo'yvardi-da. Bu degani bu bolalarda ichkariga g'ilayligi bo'lsa, biz mikrotok bilan ko'zlariga mana bu yerdan tonuslarni kamaytiramiz. Bu bo'sh. Bu ushlolmayapti. Bu bo'sh lattaga o'xshagan. Получается buni biz aktivlashtiramiz, o'shanda ko'zlari joyiga keladi. Faqat tashqariga g'ilayligi bo'lsa, buni davolash juda ham qiyin bo'ladi. Bu operatsiya bilan bu nimaga? Miyada organiическое поражение bo'ladi. То есть o'tda уже miyadan holati-da. Bu davolashi juda qiyin. Yoki bolani ko'zi yaxshi ko'rmaydi, da, частичная атрофия зрительного нерва deyiladi. Shu tashxis. Получается biz mikrotok bilan bunaqa qilib ko'zlaridan butun через всю эту глазницу, яблоко глаза, получается, butun ko'zidan mana shunaqa qilib mikrotokovый refleksтерапия, dori vitaminlari bilan beramiz. O'shanda bola уже ko'rishi yaxshi bo'ladi. То есть oftalmologga ular borishadi, tekshirishadi, 2-3 kursdan keyin yana tekshirishadi. Ochkilarini hammasini o'zgartirishadi. Yana qanaqa bolalarga mikrotokovый refleksтерапия ishlata olamiz? Bolalarda tiklari bo'lsa. Tiklari bu nima degani? Mana misol uchun bolalar tez mana shu ko'zlari bilan pirlatib kontrol qila olmaydi-da. Bu именно моргательные глазные тики, да.
bu yoki boshqacha shu tiklarini sabablarini hozir aytmayman. Har doim bu panda sindrom deyiladi. Bu qanaqadir qo'zg'atuvchi bo'lishi mumkin. Bu tiklari qanaqa holat bo'lishi mumkin? Ko'zlarida yoki keyin tak qilishi mumkin yoki ovozi bilan ovqat yeyotganda bunaqa yoki mana bunaqa qilishi mumkin kontrolsiz nima bunaqada. То есть bu giperkinezlar уже bu ko'chaveradi. Nimaga tez to'xtatish kerak? Nimaga buni tez davolash kerak? Потому что bu ko'chaveradi. Boshqacha bu keyin paydo bo'ladi yoki ovoz bilan. Shunaqa bolani ko'rganman, xuddi alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. То есть кажется, что ой, muncha молодец, yaxshi, alhamdulillah deb yuribdi. А на самом деле это моторные тики, голосовые, вокальные тики, да? Yoki boshqacha ovoz bilan qilarishi mumkin. Buni hammasini tez to'xtatish kerak. Qancha tez davolasak, shu tik bilan duduqlanishi, logonevroz nimasi yomon? Bola shunaqa qolib ketishi mumkin. То есть qachondir siz ko'rganmisiz shu katta erkak kishi duduqlanadigan yoki mana bunaqa qilib yuradigan, bu shu yomoni bor. Что bu shunaqa qolib ketishi mumkin, umr oxirigacha bo'lishi mumkin. Buni davolash kerak, tez to'xtatish kerak. Qancha eski bo'lsa, shuncha to'xtatish qiyin bo'lishi mumkin. Bular shunaqa bolalar o'zi kontrol qila olmaydi. То есть qo'llari bilan bunaqa qilishi mumkin, bunaqa qilishi mumkin. Buni imенно tiklarini qattiq qo'llaridan, bo'ynilaridan yoki yuzlarida bo'lsa, shu дополнительный sxemada qo'shiladi buni tezroq to'xtatish uchun. Albatta, bu birinchi kurs har doim 15 ta seans bo'lishi kerak. Nimaga 15 ta seans? Birinchi 5 ta seansda birinchi 3 kun miya stimulyatsiya boshlanmaydi. Birinchi 3 kun faqat bo'ynilaridan, qo'llaridan, oyoqlaridan bolani biz tinchlantiramiz, da? 4-chi kundan keyin уже sxema yozilgandan keyin уже kognitiv funksiyalari qo'shiladi. 5 kunda bolada har doim обострение bo'lishi mumkin. Bola qo'zg'alishi mumkin. Даже mani bolalarim ham yoki mani opamni Yulduz Mavlanovani bolalarimi, любой bola qo'zg'aladi. Nimaga? O'sha payt organizm miyasi bizga ko'rsatadi, yana qatini biz davolashimiz kerak. Qo'zg'aladi holati. То есть qatta kamchiliklari bo'lsa, например, uyqusi yaxshi bo'lmasa, uyqusi yana ham buziladi. Yoki bola giperaktiv bo'lsa, yana ham sakrab ketadi. Yoki bola injiq bo'lsa, yana ham injiqlanib ketadi. Nimaga? Потому что biza mana bu diagnostika deymiz-ku. Bu diagnostika nima? 3 kun qo'llaridan, oyoqlaridan biz tekshirganimizda, bu 3 kuni faqat pulli bo'ladi. Keyin 15 kun, bu bitta kurs, har doim 15 kun. 15 kun mikrotokdan oldin ular diagnostikaga kirishadi, keyin nevropatologga kirishadi lecheniyaga, davolanishga. Diagnostikaga kirganda ular diagnostika olishadi, уже nevropatolog, shu nevropatolog biladilar qanaqa bolada o'zgarish bo'lgan. То есть биологическая обратная связь, да? То есть bola davolandi, bordi uyda ovqatlandi, o'ynadi, sakrab yurdi, tam uxlab keldi и biz уже bilamiz bola qanaqa o'zgardi. Nimani yana qo'shishimiz kerak, nimani yana davolashimiz kerak rezultatga yetib olish uchun. Keyin mana shunaqa 5-kunda hammasi parametrlari qo'zg'aladi. Nevropatologlarimiz o'shanda bilishadi. Tak, yana bu tochkalarni qo'shaman, bu tochkalarni qo'shaman. O'shanda hammasi o'rtada 5 kuni normalizatsiya hammasini biz normaga keltiramiz. То есть уже 5-kundan keyin bola qo'zg'algandan keyin bu примерно 1-2 kun bo'ladi. Mana shu 5 kunda biz hammasini tinchlantiramiz, qo'zg'alishini tinchlantiramiz. Oxirgi 5 kuni juda важно. Nimaga? Потому что oxirgi 5 kunida мы все закрепляем, да? Mana shu qanaqagi rezultatlarga kelgan bo'lsak, shu rezultatlarni saqlab qolish uchun oxirgi 5 seanslar kerak. Ko'pincha bemorlarimiz o'ylashadi, mayli 10 kun olib ketaman, ketishim kerak. Yo'q, bunaqa emas. Men tushuntirib beraman. 10 kunga kelgan bo'lsanglar,
10 kuninglar bor bo'lsa-da, har xil holatlar bo'lishi mumkin, yoki ish, yoki boshqa bolalarlar. Bu 10 kunda, значит, 15 ta seans olish kerak. То есть birinchi oxirgi уже 5 ta seansini olish kerak-ku, ertalab 4 soat o'tish kerak, keyin ikkinchi seans. Bir kunda 2 ta seans olish kerak. Значит, ertalab kechqurun mana shunaqa qilsak bo'ladi. O'shanda 10 kunda 15 ta seans olishadi. Yo'q, bu nagruzka bermaydi, bola qo'zg'almaydi. Misol uchun shunaqa holatni mumkinligini bemorlarimiz bilganda aytishadi, 7 kunda bizga har kun qilib beringlar, har kun unaqa mumkin emas. Tushunasizmi? Faqat mana shu 10 kunda oralarida 15 ta seans qilsak bo'ladi. Ertalab, kechqurun, 4 soat. Главное 4 soat o'tish kerak. И то har kun emas. Да, это 15 ta seansi, там, я не знаю, 2 haftalik lеченияni 1 haftaga biz qisqartirib bera olmaymiz. Nimaga? Bola qo'zg'aladi, потому что bu перевозбуждается, да. Buni 10 kunda oxirgi mana shu 5 kunida 2 mahal ular olishsa, unaqa holat mumkin. Это bu bizga ruxsat berishgan именно Samaradan. Ular 30 yildan beri shu metodika bilan davolashsa, biz уже 10-yil ketyapti-da, bizda mana shu mikrotokoviy refleks terapiya usuli, что biz qilayotganimiz, davolayapmiz, qanaqa rezultatlarga yetib borganmiz, nimaga shuncha filiallar ochilyapti? Nimaga? Потому что результат bor. Результат bo'lmaganda, если бы это был как большой мыльный пузырь, уже давным-давно bemorlar kelib rezultat ko'rmasdan уже ketib qolishardi-da. Yangi klinika, yangi joy ochilganda hamma yugurib boradi. Rezultat ko'rishmasa, ular qaytib borishmaydi. Bu yerda именно patsientlarimiz ular qayta 2-chi, 3-chi, 4-chi, 15-chi kurslarga kelishadi. Nimaga? Потому что rezultat bor. Понимаете? Shu deb shuncha filiallar ochilyapti. Jizzaxda ochildi, hozir yana boshqa regionlarda ofitsialniy klinikalarni ochyapmiz. Har bitta regionlarga boryapmiz-da. Nimaga? Потому что har bitta bemorlarimizda albatta rezultati bor. Albatta, mikrotokoviy refleks terapiya kimdirlarga mumkin, kimdirlarga mumkin emas. Kimga mumkin emas? Bu bemorlarda epilepsiya bor bo'lsa, hozirgi payt bola sudrugalarni bersa, qanaqadir razniy holatlari, sabablari, buni hozir aytmaymiz-da, sabablari ko'p bo'lishi mumkin. Bolada sudruga bo'lsa, bu bolalarga mikrotokoviy refleks terapiya umuman mumkin emas. Biz dorilarni yozib beramiz. Shu 6 oy umuman sudruga bo'lmaganida, keyin biz yana yaxshilab tekshirib elektroensefalogrammada ko'ramiz. Bu bolada yaxshimi ola olamizmi yoki shunaqa bemorlar bo'ladi. Protivosudrujniy dorilarni ichishadi, da, har xil, bittasini, ikkitasini, inogda 3tasini ichishadi-da. Elektroensefalogrammasi yaxshi chiqsa, shunaqa bemorlarni ola olamiz lecheniyaga. Поэтому biz birinchi konsultatsiyani o'tkazamiz, keyin 3 kun tekshiramiz, keyin yana EEG qilamiz, keyin bepul konsultatsiyaga ular kirishadi. Bolani boshqatdan boshqa nevropatolog tekshirib beradilar, yaxshilab, mumkin bo'lsa o'shanda olamiz mikrotokoviy refleks terapiyaga. Hurmatli ota-onalar, savollaringiz qolgan bo'lsa va bolangizni yechimini topmoqchi bo'lsangiz, ushbu raqamlarga murojaat qilsangiz, call centerimiz batafsil ma'lumot berishadi.